школы благодарностью директорам академии пишут письма звонят они вместе сотрудничают для чего нужно было детей внедрить в вообще образовательное звено ребенок он ребенок мы не должны воспитывать как бы солдатов каких-то которые мы должны воспитывать человека наша как бы человеческая наша как бы воспитательная роль это воспитать личность достойную этого общества. стремиться к идеалу. да. Воспитывать то есть себя для, для этого гармонично развитое да. поколение. А, а как мы это можем сделать, если мы его ограничиваем от общества? мы его ограничивали на протяжении столько лет и только с... они детей не видели другого этого места, да. они девчатами не разговаривали. ну, ну истории У... еще были, что в этих интернатах происходили. разные да, вещи происходили. это, это да. понятно, это да. да. это из-за этого, из-за этого. плюс еще да. самый большой аргумент, Зоха такая макияж. Смотрите, в пятом классе детей принимали в школу интернат. В пятом классе, uh -huh. там, где было общебратное звено. Uh -huh. В шестой класс же его должно перевести же. Uh -huh. Количество учеников не должно со школы уходить. И они автоматом он соответствует, не соответствует переводили. Студе, доктор, я, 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 пришел, я, я когда пришел, я когда пришел, я был в шоке. Переводные экзамены заключались э, э, на основании тестов Алпамыши э, Борчаной. Общеобразовательных тестов, общеразвивающих тестов. Это никуда не годится. Вот. На сегодняшний день разработаны специальные тесты. Непосредственно касающие игры футбол, непосредственно. На сегодня, что мы вот остаться футболом много специалистов, вы в курсе, пригласили сербов, португальцев. Как технического директора я тоже хочу недавно пришел воя Милославлевич, он профессор футбола. Вот или Сана такие, или вы вот конкретно о инфраструктуре расскажите. Я pul ajratgan undan tashqari o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi yana to'rtta uh, maydonni o'zini yonidan qurdirtiradi bu mirzahakim aka biz bu yerga kelishimizdan maqsad biz ideal ishlayapmiz degan ma'noda emas biz ham o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi o'zimizni mana ish bor joyda xato bor deyiladi biz har kuni haligi o'zimizni ustimizda ishlaylik o'sha yuqori marraga qarab boraylik degan maqsad bor masalan biz qilayotgan islohotlar kimlargadir yoqmayotgan bo'lishi mumkin kimlargadir bu unchalik yoqmayotgan bo'lishi mumkin balkim u odamlar boshqacharoq islohot qilishi mumkindir lekin biz bilganimizcha qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz siz aytdingiz mana ikkita maslahatchi o'tiribdi balkim shu maslahat to'g'ri biz ham oddiy uh, odammiz tirik jonmiz masalan men o'zimni hamma narsani bilaman deb aytmayman bunaqa odamlar bo'ladigan bo'lsa har doim ulardan man o'rnak olishga o'rganishga man, man harakat qilaman lekin mana shahboz aytdiki hop biror bir dastur bormi dastur e'lon qilinib ommaviy axborot vositalariga tarqatilishi uchun ham biz texnik direktorni taklif qildik hozirgi paytda texnik direktor mana farg'ona viloyatida bo'ldi vodiyda bo'ldi surxondaryoda bo'ldi sekin asta bizni avvalambor o'sha akademiyalarni o'rganib chiqqandan keyin u bizga o'zini dasturini e'lon qiladi biz istasak u bilan birga hamkorlikda davom ettiramiz yoki bo'lmasa o'zimiz o'z futbolni o'zbekcha modelini aniqlab o'sha sizlar aytgandek umumiy bir darslik yoki yo'nalish qilib biz shu yo'nalishdan ketyapmiz qiladigan ishlarimiz judayam ko'p lekin ko'p narsani bilmasdan turib ommaviy axborot vositalarida faqatgina go'yoki <laughs> mani o'zimga m bilsangiz o'zim ko'p viloyatlarga borganmanda ko'p joylarda o'tsangiz haligi kechasilari poyezd tez yurganda haligi poyezdga qarab tosh otadiganlar <laughs> bo'ladi bilsangiz go'yoki kimdirlar shu tez yurib ketayotgan yoki o'zini e, tezligi bo'yicha yurib ketayotgan poyezdni oynasiga qarab tosh otishni kutib turgandek ko'rinyapti o'shaning uchun kamchilik hamma joyda bor sizlar bor ekansizlarki sizlarni materialliklardan biz ham ma'lum bir xulosa chiqarib to'g'ri yo'nalishda ishlashga harakat qilamiz ko'pchilik hozir aytishi mumkin bundan uch to'rt yil oldin san'at sharipov o'zbekiston futbol assotsiatsiyasini e, tanqid qilardi deb man tanqid qilishimni bo'ynimga olaman lekin oldingi bilan hozirgini farqi shundaki oldin tanqidimni man ommaviy axborot vositalari yoki ijtimoiy tarmoqlar orqali bildirgan bo'lsam hozir bu narsani man rahbarimga kelib o'zim majlisda aytaman to'g'ri o'zim o'tirgan masalan ishxonamni man ommaviy axborot vositalarida chiqib gapirishimdan nima foyda farzandimizni ham masalan tarbiya qiladigan bo'lsak biz mahallaga chiqib o'g'limizni hammani oldida urushmaymizku o'g'limizga salom berishni kattalarga hurmat kichiklarga izzat bo'lishni biz uyda o'rgatamiz tashqaridagilardan keyin biz uni bahosini olamiz shuning uchun man iltimos qilardim kelinglar birgalikda hamkorlik qilaylik masalan ijtimoiy tarmoqlarda ko'pincha mana shu bilamiz toshlar otiladi unaqa bo'lyapti bunaqa bo'lyapti ishlash oson emas man bir bu yerga rahbariyatni yoki xususan prezidentimizni yoki maqtash ma'noda kelganim yo'q o'zim ko'p narsani juda judayam oson deb o'ylaganman tashqaridan turib lekin ichkariga kirib mana hali bir yil bo'lmadi juda judayam qiyin ekan bu narsalarni man hattoki moskvada o'qib shvetsariyada bo'lib dunyo aylanib man bunaqa tajribani man yig'maganman bir yilni ichida man taxminan bir o'n yilgi tatigulik tajriba yig'dim deb bemalol aytaman va mana shu imkoniyatni bergan hamkasblarimga rahbarlarimga man rahmat aytmoqchiman bu yerda hech qanaqangi bir xushomadlik yo'q yo' yo'q qancha bo'lamiz federatsiyada man bilmayman lekin imkon qadar harakat qilyapmiz zohid bularga bularga katta rahmat haqiqatdan juda ko'p ish qilishyapti man hali boshida aytdim rahbariyatni intilishi yaxshilik qilishga harakat qilishiga hech kim shubhalanmayapti buni fakt deb qo'yib qo'yaylikda lekin shu manzilga maqsadga qanday borayapmiz degan yo'l shubha va savollar tug'diryapti shuning uchun o'sha va shubhalarni savollarni berilayotganda fikr mulohaza bildirilayotganda buni tez ketayotgan afrosiyobga tosh otish bilan tenlas tenglashtirish noto'g'ri agar tosh otilmasdan jim o'tirilavergandan qo'rqqan yaxshi aslida ikkinchisi siz aytdingiz biz dastur ishlab chiqilmagan ekan dastur ishlab chiqdik deb zo'r aytdingiz bolalarni yarmi dzyudochi ekan yo kurashchi ekan yo boshqa sport turidan ekan deb biz ularni yo'qotdik dedik chunki surxondaryoda beshtami oltita bor edi andijonda beshtami oltita bor edi futbol maktab itenat buxoroda bor edi bir nechta o'shada beshta oltita uchta ko'p edida bittaemas edi biz haligilardan hozir voz kechdik yo'q voz kechmadik endida hozir o'sha futbol maktab internati sifatida voz kechdik bu burgaga achchiq qilib ko'rpa kuydirish degan gap bor o'zbekda o'shanga o'xshab qolyapti aslida diyor o'sha joyda kurashchi o'tiribdimi kechirasiz siz, siz borib kurashingiz bilan shug'ullaning deb olib chiqib qo'yaylikda futbol o'ynaydigan bolani olib kelaylik nimaga odamlar qishloqda o'ynaydigan futbolchilar zo'r bolalar bor haligilarni qamrab olmaysizlar deyaveradi ularni hammasi ham zo'r emas o'sha qishloq uchun zo'r aslida mana bu yerga olib kelib solishtirsa o'sha bilamiz uni tushunamiz lekin haligi internetda 100 ta joy bordir 50 ta joy bordir 20 ta joy bordir o'sha 20 ta joyni kurashchiga berib qo'ygan ekamiz, futbolga qaytarib olib ota onasi rossiyaga ketgani uchun emas futbol o'ynaydigan bolani o'zini sizlarni dasturinglar bilan tarbiyalaylik. tarbiyalaylikaqa biz hozir, biz hozir sal boshqacharoq qilyapmiz ikkinchisi maktabga berdik deganingizga qarshi chiqqanimni sababini yana bir marta tushuntirib o'taman maktab internetda dars o'tgan bolalar tashqi dunyodan ajralib qolishi endi bu boshqa masala lekin haligi siz aytgan gapingizga qo'shilmayman biz ularni odam qilib tarbiyalashimiz kerak deb o'sha maktab internatida ishlagan o'qituvchilar ham shu bolalarni odam qilib tarbiyalashga qo'lidan kelgancha harakat qilgan ular pedagog ular ta'lim bergan tarbiya bergan qanchalik bergan bu boshqa masala sifat saviya hamma joyda bor endi ikkinchisi o'sha maktabda misol uchun mana o'tgan hafta bunyodkorda turnir bo'ldi dedik shu turnir arafasida maktabni jamoasi qatnashadigan bo'lsa shaxbos fizika o'qituvchisi san'at matematika o'qituvchisi diyor yana bir fanni o'qituvchisi bular trenerlar Men direktorman deylik kelib mana shu o'qituvchilardan bolalarimni menga olib bering bir haftaga Men ular bilan musobaqa arafasida turnir arafasida yaxshilab shug'ullanib olay desalar o'shani qilib bera olardim maktab internatda hozirgi sharoitda maktab internatda shug'ullanayotgan futbolchilar to'rt yuz metr bo'ladimi ikki yuz metr bo'ladimi bir kilometr bo'ladimi naridagi maktabda o'qiyotgan joyda hammasi bitta sinfda emas o'sha sinf o'qituvchisiga borib o'sha sinf maktab o'qituvchisiga borib fakt bilnhamasiendi mandagi ma'lumot bo'yicha fakt yo' hog mayli ko'ramiz uni beringlar gazetada man chiqaraman shuni aka bitta sinf bitta i ko'nho bitta narsa man gapiri olaa bitta narsa o'sha maktabni o'quv jarayonini to'xtatib qo'yib bu bolalar futbol o'ynab kelsin keyin darsingizni ikkinchi smena qilib o'tkazib olasiz desam haligi o'qituvchini ikkinchi smenada ham darsi bor maktabda maktabdagi o'qituvchini maktab internatdagi o'qituvchi faqat maktab internatdan oylik olgani uchun u bugun bir hafta ishlamay damini oldiku yanagi haftaga turnirdan keyin ikki soat o'rniga to'rt tor, soat dars o'tib bera olardi chunki bo'ynida turibdida tushunarli o'sha rrda boshqada bizda o'qigan o'qituvchilar mana mana shu server japarovlar yeah. odil ahmedovlar chiqqan ruorda o'qishgan hech narsa bo'lib qolmagan yeah. to'g'rimi yani hozir ham o'yapti mirzk mana mana shu tarafiga e'tibor qaratdim maktab internatni futbol akademiyasiga aylantirdik u xalq ta'limi vazirligi tizimidan chiqib ketdi shuning uchun yetti kunlik attestati berishga haqqi yo'q endi chunki futbol federatsiyasi yoki futbol assotsiatsiyasi hozirgi nomini bilan yetuklik kunlik beradigan huquqqa ega emas xalq ta'limi vazirligi beradi o'sha huquqni yo'qotganimiz uchun biz bolalarni maktabga chiqardik bolalarni maktabga chiqardik bu yoqda sport bilan shug'ullanishiga salbiy ta'sir ko'ri barselonada qanaqa ayaksda qanaqa masalan barussiya dortmundda qanaqa olaylik sharvoz bilasank yana bitta narsa yana bitta narsa krasnodarda qanaqa qbunyodkorda qanaqa nasabda qanaqa krasnodarda qanaqa зачем в bunyodkor nasabunyodkr o'zimni o'zimni shaxsi fikrimni aytmoqchiman oxirida undan oldin iltimos qisqa qisqa shahboz va diyor ikkalaring qisqacha fikrlaring aynan mana shu bundan oldin gapirilgan gaplar chunki adolatsizlik bo'lmasin sizlar kamroq gapirdilaring keyin man yakunlab beraman man diyor <laughs> aka boya uchta akademiya sanab o'tdilar paxtakor <laughs> bunyodkor <laughs> nasa to'liq qo'shilaman lekin bir narsa ular hozir uchala akademiya hozirgi kelajagimiz poydevori lekin hozirgi kundagi terma jamoamiz umuman juda ko'plab iste'dod bergan mashal akademiyasi unutmaslik kerak terma jamoamiz milliy terma jamoamizni bollar 90 yetti foiz yoki to'qson sakkiz foiz mashalniki darvozabonlar murabbiyi mashalniki terma jamoadagi o'nlab yigirmalab futbolchilar mashalda yetakchi kullar bo'ldi esdan chiqmaydi bosh eldor shomurodov otabek shukurov yoki lokomotiv <laughs> deymizmi nasaf nasaf <laughs> deymizmi yoki <laughs> paxtakor hammasi mashal poydevor ostida hozir kuchli ko'rinyapti mashalga kerak bo'lsa o'sha ikki ming o'n yettinchi yildagi nohaqliklar endi bu baribir yangi rahbariyatni qilgan eng katta xatosi men uchun chunki hozirgi berilgan mevalarni o'sha daraxtni chopib tashlalgan bilan tengda mashalga kerak bo'lsa qanaqadir imtiyozli bir ko'mak kerak bo'lsa ko'makmi mashal akademiyasiga alohida e'tibor berishga majbur ufa chunki hozirgi terma jamoamizda asosiy mevasi mashal ber rahmat спасибо большое однскау shahbo С Машьяном генеральным директором Рокули, спортивным директором Я уже непосредственно сам четыре раза провел семинар среди тренеров. Программа подготовка, непосредственно сам участвую. Мы, мы Рахмат со за то, что вы переживаете за Машьял. Я сам тоже переживаю. Я четыре раза сам туда съездил на такси. Вот позвоните, вот не поверите, я делал семинары и работаю сейчас именно с Машьялом. сам лично ongir aka shahboz to'g'ri gapi gapiryapti mashaldan tasqari sho'rtani ham ko'tarish kerak chunki asos sootudi man bitta narsani iltimos qilaman hozirgi holatgacha o'zing bilasanku mashal nasab bunyodkor futbol klublarini smetasi qancha bo'lgan hozir juda yam qiynalib qoldi shu klublar juda judayam qiynalib qoldi man siyosatga aqlim yetmaydi nima qilishmoqchi bosha qilishmoqchi biza mashalni o'ldirib qo'yishimiz mumkin milliystadioni o'ldirib qo'yishimiz mumkin shortani o'ldirib qo'yishimiz mumkin chunki bizlar xohlayotgan narsaga ularni puli yetmaydi oldin pul qaysi tur komandalar masalan buxoro futbol klubi agamurodovlar payida yigirma besh milliard hech balo qilmagan biza hozir buxoro klubida o'n ikki milliard bor talab qilyapmizda ko'pini o'shani uchun va bitta narsani so'rardim man shahbozga hozirgi ko'rsatuvda masalan hech qanaqa e'tirozim yo'q biz bu bilan ko'p konfliktga boramiz boshqa qilamiz man buni normal holat deb hisoblayman masalan ko'p gapiraman alisher nikimbayev to'g'risida boshqa kerak muxolifat kerak har qanaqa holatda ya'ni biza hozir ishlayapmizmi bular bizlarni kamchiligimizni ko'rsatib turadi lekin boshqa jurnalistlardan man bitta narsani iltimos qilaman bilib so'rab fakti bilan gapirishsa chiroyli ish bo'ladi man o'zimni maqtamoqchi emasman xudoga ming qatta shukur shu paytgacha qanaqa statya yozgan bo'lsam qanaqa ko'rsatuv qoigan bo'lsam faktiga tayanishga harakat qilganman shuning uchun haqqim bor deb hisoblayman fakt bilan gapirishn so'rayman bugungi ko'rsatuv uchun kattakon rahma bunaqa ko'rsatuvni manicha ko'proq qilish kerak deb hisoblayman rahmat bogonada men bizga ham rahmat aytildi hurmatli teletomoshabinlar efirdagi vaqtimiz yakuniga yetyapti o'zimdan qisqa qilib shuni aytmoqchi edimki haqiqatdan bu yerda hozir o'tmishdagi futbolimizdagi holat bugungi futbol va qayerga qarab ketayotganligimiz haqida qisqacha aytildi turli bahs munozaralar bo'ldi bularning barchasi albatta birinchi navbatda biz futbolimizga befarqlik befarq emasligimizdan va uh, uh, aynan mana shunday his uh, tuyg'ular bilan o'zidagi uh, bir uh, kechilmalar bilan kelib bizning studiyamizda savollarimizga javob berganliklari uchun va umuman uh, faol bo'lganliklari uchun mehmonlarimizga minnatdorchilik bildirmoqchiman va bitta narsani aytib o'tmoqchi edimki o'zimni nomidan o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi o'zbekiston professional futbol uh, ligasiga minnatdorchilik bildirmoqchiman ilgari mana hakim aka siz yaxshi bilasiz biz kurs ko'rsatuvlar tayyorlash jarayonida juda judayam qiynalardik aynan mansabdor mas'ul bo'lgan shaxslarni futbol olamidagi shaxslarni studiyamizga taklif etishga bugun qandaydir lavha bersak ham mana o'sha akademiyalar haqida bir necha kun avval biz informatsion lavha berdik tahliliy lavha berdik tanqidiy emas o'zi biz tanqidiy degan narsadan qochamiz biz ko'proq tahliliy narsa beramiz kadr hammasini ko'rsatadi o'zi va darhol assotsiatsiyadan qog'ozlarigacha olib kelib tushuntirishlar berib o'sha ikki ming yigirmanchi yilga vazirlar mahkamasini ko'rsatmasi bilan smetaga kiritilganligi bun, buning o'sha smetalar tasdiqlanganligini kelib tushuntirib berishdi va shunda bildimki ha xa, xato bizdan o'tgan qaysi ma'nodaki ikkinchi tomonni ham eshitishimiz kerak ya'ni jurnalistikada shunday tarozini teng pallasini ushlash kerak shuning uchun mana shunday ayrim yuzaga keladigan savollarda o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi pfl xodimlari kelib biz jurnalistlarimiz savollariga javob berishlari uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman mana shunday ochiq hamma narsani oydin biz bilan o'rtoqlashganliklaring uchun hurmatli tele tomoshabinlar sizlarga esa vaqtlaringni ayamay bizni kuzatganliklaring uchun rahmat sport telekanalidan uzoqlashmang va mirzahakim aka tabr bilan aytganda omad siz va bizni hech qachon aslo tark etmasin ko'rishguncha